Assalomu alaykum, hurmatli Bahrom Tog'ayev kanali obunachilari. Hozir Samarqandga kirish joyida mana bunaqa chiroyli kuchuklarni bolalari sotilmoqda. Hozir narxlarini so'raymiz. Assalomu alaykum. Egasi kim? Siz bo'lsangiz? Yaxshimisiz? Sog'siz, yaxshimi? Yo'q, undan qolmang. Kuchuk nechi pul? Yo'q, 300 so'm. Yo'q. Nima farqi? Sotyapsiz-ku? Yo'q, 300 so'm qolmang. Unaqasini ayting. Yo'q, 300 so'm qolmang aka. Unda chiqumma men 300 so'm qolmang. Siz emas kuchugingizda. Yo'q, unda 300 so'm qolmang. YouTube kanalga reklama bu. Yo'q, reklama emas. Sizga bir ziyoni yo'q-ku, ayb ish qilayotganingiz yo'q. Boshqalar bilan o'ylagan narsa emas. Yo'q, narsa emas-ku bu. Shuni nima boshqalar bilan gaplashish. Mayli, farq yo'q. Hozir bu akamiz nimagadir qo'rqdi bilmadim lekin. O'ylagan narsa emas. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kuchingiz narxi nechi pul? Bizdan masaga. Kimniki? Qanaqa bunday nomi yana kichik qayerda cho'pomni cho'pom kim bu egasi? Egasi ketgan. Aldamaysiz sizku egasi. Egasi keling ayta qoling. Ayta qoling. Keling xalq, ana bizani Turkiyadagi obunachilarimiz bor. Narxi bilan nomini aytsin bo'ldi. Ha bo'ldi, narxi. Turkiyadagi obunachilar uchun ham biz bu yerda ko'rmaydi zaten. Turkiyaga? Turkiyaga narxi uchun. Musofirlar uchun da, YouTube Amerika Turkiyadan ko'rishadi. Nechi pul narxini aytingmi, kichkina tasdi nechi pul? Biz yomon niyatda kelganimiz yo'q, aka. Sizni tirichiliz, birovda ish hamma biladi, deb aytgan. Ochiq joyda sotyapsiz, ya'ni. Agar militsiya kelsa, boshqa kelsa, u masalan. Ha, uni minus tarafi yo'q-ku buni. Ayoz, telefon qilib yuboraman hozir sizga, aya, telefon qilib yuboraman. Telefon qilib yuboraman hozir, aya. Hop, yo'ldaman. Narxini aytib yuboring, bo'ldi. Bo'pti, aytmasam. Yo, aytib yuborsin-da. Shuncha xalq turibdi. A, nusi borki 200 ko'rsatdim. 200 300 ming so'm. Dollarda qancha bo'ladi dollarda? Ayvon chiroyligini qara, yaqinroq. Ishlamaydi. 23-30 dollar bo'ladi-da. 23-30 dollar. Bular esa 400 ming 300 ming so'm, ya'ni narxlari 300 ming 400 ming so'm kichikdor. Kim bu tomonda navbatdagi kishi? Assalomu alaykum. Bu nechi pul ekan bu, aka? 300 dollar. Parodasi nima buni? Alabay, mana 300 dollar. Aka kattakon rahmat. Ba'zi bir joyda qo'yishmadi, bilmadim. Aytishga nima qilmadi? Mana ko'rib turganingizdek, yaqinroqdan ko'rsat, syomka qil. Alabay mana. Alabayni bilasizlar, juda ham katta bo'lib ketadi, to'g'rimi? Bu hozir qancha necha oylik bu? Bir oylikdan o'tyapti ekan hozir. Turishini qarang buni. Bunisichi? Bu ham shumi? Ha? Alabay. Bu ham alabaymi? Bu vobshe chiroyli ekan, ha. Uyqchi. Narxi nechi pul? Mana shu mana semkangizdir. Mana shu mana semkang. Kichigini olib. 200 dollar ekan. Ana. Bu yerda ham ular. Hozir semka qilibsan? Ha. 200 dollar ekan. Yuzlarga chiqasiz semka. Bu da Alabay diyo buni. Bu qayerdan yetishtirasiz buni? Ruschada bering, ruschada. O'zbekcha chiqdi. O'zingizda bormi onasi nima? Bor. Qanday bu yetishtirish, qanaqa bo'libdi bu ishlar? Ayyo. Ya onasi bormi, qanday? Umech paruskun. Umech? Qanday qilib buni yetishtiribsiz, ya'ni ayting. Uyda bor-da. Uyda bormi? Ikki otasi ham, onasi ham shu nima alaba, ya? Menasi ham bor. Ha, ko'rganingiz syomka normal ketyaptimi? Yomon narsa emas, holatingiz yomon. Qulolar zavodda. Ya'ni bizani Amerikada ko'radi, hozir noto'g'ri o'ylashyapti. Biz bari sal orqadamiz, buni qabul qilan ayib bo'ladi ham emas, ko'pchilik tushunmaydi, ya'ni. Hozir bu tomonga kelamiz, ya'ni navbatdagi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'siz, yaxshimi? Nechi pul ekan bu kichiklar? Meniki emas. Siznikimi? Ayta qoling, sizniki ekan. Meniki emas. Akamozni narxini aytishga, narxini ayting bo'pti. Meniki emas, men qayerdan bilaman narxini? Zo'r kishilar ekan. Qorasi, qorasi chiroyli ekan. Aka, nechi pul buni aytvoring? Aytsa. Mana ular nechi pul? Narxi har xil. Ayting. 400 ming, 600 ming, 700 ming, 1 million. Nimaga bu 1 million? Zotida farq. Unda ko'rsatsangiz bilamiz. Unda ko'rsating-da olib. Ko'rsatdi, ko'tarib. 1 millionligini ko'rsat. Ya bu, ha, bu 1 million ekan. Qolganlari 400, 500. Mana haqiqatan chiroyli ekan. Paradasi qanaqa? Kangal Turets. Kangal Turets. Kangal Turetski. Aka, biz syomka qilyapmiz, endi unaqa nima qilmang, iltimos. Xalq ko'radi deyapmiz. Bu nechi pul kichkinasi? 150 ming. Bu 150 ming ekan, ko'rganingizda mana. Juda ham ajoyib. Agar kimda kim xohlovchi bo'lsa, pastda nomer bor. Bularni ham nomerini olaman, zakaz qilib jo'natamiz. Kerak kirsa Turkiyada göndere biliriz. Bu shimdilikda qanch nechi pul edi? Qaysi? Bu 150. Bu o'rtalama 25 dollar civarında fiyat veriyor.
Bu ne iş buladı? 1 milyon ki. Bu kaç oluyor o zaman? $120 fiyat şimdilik bu siyahı olan. Diğerleri de böyle diye değişiyor. Ya bu ne yapmanızı da bu bana yani. Arkadaş çok teşekkür ederim sizi. İsminiz mi? Cahangir. Cahangir kardeşimiz abimiz bize yardımcı oldu. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Biz de yola devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi fiyatlar çok güzel. Eğer merak ediyorsanız ya, buraya numara yazarız. Oradan size yardımcı olabiliriz. Katakor Ahmet.